Xabaringiz bor, kitobsevarlar tanlovi bo'lmish yosh kitobxoning bu yilgi 10-14 yosh toifasida Farg'onalik Muhammadfozil Ismoilov g'olib bo'ldi. Kuni kecha prezident sovg'asi Spark avtomobilini qo'lga kiritgan Muhammadfozil Toshkentdan avtomobiliga mingan holda Farg'ona tomon tantanali ravishda kuzatilgan edi. Xo'sh, qahramonimizni tug'ilib o'sgan Oqmasjid mahallasi aholisi qanday kutib olishdi? Muxbirimiz Azbek Boyzoqov hayajonli va baxtli onlarning guvohi bo'ldi. Ko'ramiz. O'zbekiston tumanida yosh kitobxon ko'rik tanlovi g'olibi Muhammadfozil Ismoilovni kutib olish haqiqiy bayramga aylanib ketdi. Kitob o'qib Spark yutgan bu o'quvchini uzoq yaqindan tanigan, eshitgan borki, ushbu baxtli onlarning guvohiga aylanishga shoshildi. Tadbirda so'zga chiqqanlar tomonidan ta'lim tarbiya rivojiga qaratilayotgan e'tibor va uning samarasi haqida gapirildi. Muhammadfozilni shu darajaga yetishiga, kitobga mehr qo'yishiga katta hissa qo'shgan yaqinlari, ustozlari, O'zbekiston tumani hokimligi va hamkor tashkilotlar tomonidan pul mukofotlari, qimmatbaho va esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi. 4 yildan buyon mana shu yosh kitobxon tanlovida o'quvchimiz qatnashib kelmoqda. Albatta, yosh kitobxon tanlovida faxrli birinchi o'rinni olib, Farg'onamiz sharafini ko'klarga ko'taraman deb va'da berganida, albatta mana va'dasini ustidan chiqdi. Bu nafaqat bizning O'zbekiston tumanimizdagi 70 ta umumiy o'rta ta'lim maktablarimizda bugun ta'lim tarbiya olayotgan 41 mingdan ziyod o'quvchilarimiz faxri, balkim viloyatimiz faxri, Farg'onamiz faxri hisoblanadi. Muhammadfozil Ismoilov kitob o'qishning foydasi haqida gapirib, doimo olg'a ildamlash kerakligi, maqsadga erishish yo'lida aslo charchamaslik, og'ishmaslik, chekinmaslik lozimligi yuzasidan tengdoshlariga aytib o'tdi. Tanlov, unga tayyorgarlik, uyqusiz o'tkazilgan turlar esga olindi. Juda ko'pchilik mening ortimdan Spark avtomobilini qo'lga kiritish uchun havas qilgan insonlar ham bo'ldi. Va boshqa viloyatlardan bir qator ishtirokchilar, sizni tabriklaymiz. Kelasi yil menga omad tilang, siz ham qo'lyozmalaringizni menga berib turasiz deganlar ham topildi. Xalqimiz aytadigandek, bo'ladigan bola boshidan ma'lumdi. Men buni kelajagini albatta yaxshi bo'lishini, yuqori marralarga erishishini istab yurardim va bu natijaga erishdik. Chunki biz oilamizda eng ko'p ko'rayotgan narsa kitobida. Darhaqiqat Muhammadfozilning bugungi yutug'i juda ko'plab yoshlarga, tengqurlarga o'rnak bo'lyapti. Uning kitobga va mutolaa qilishga bo'lgan mehri qahramonimiz istiqomat qilayotgan Oqmasjid qishlog'ida, u tahsil olayotgan 50-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida kitobxonlar safini yanada kengayishida, yoshlarning bilim va tafakkurini oshishida muhim ahamiyat kasb etadi. Azizbek Boyzoqov, Farhodjon Nishonov, Farg'ona yoshlar.